Bazılar o'sha oldinam suhbatda, bundan oldingi suhbatda savol berishdi. Ba'zi masalalarda qo'rqmasdan gapirib yuboraverishlik masalasida. Qo'rqmasdan emas, masalan, o'zi din masalasi. E'tiqod, halol harom, shariatga aloqador masalalarda o'zi imomlar so'raladi. İmamlar soralgandan keyin imamlar o'sha masalalarda vaziyatni, holatni tahlil qilishlikka albatta harakat qiladi. Farosatli, aqli hushi joyida voqealikni to'g'ri tahlil qiladigan odam o'zi imom bo'ladi. Lekin shu bilan birga shariatni asoslarini aytishlikdan chekinmaslik kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham. Hozir amal yo'q. O'sha aytilayotgan masalaga, lekin shariatning qoidasi nima desa aytaverish kerak, chunki bizning vazifamiz shu. Vazifamiz bir gapni gapirsam falonchi xafa bo'lib qolarmikin deb shariatdan berkitmasligimiz kerak. O'zi vazifa shu. O'sha berkitish yoki kimdir taqiq qo'yish, mana bu gapni gapirmaysan, buni gapirasan deyish va shuni asosida ahli bid'atlarga eshik ochilib ketadi. Chunki ahli bid'atlarda unaqa xavf yo'q, xatar yo'q, ko'pchiligi berkinib olgan yoki uzoqqa borib olgan, o'zi turgan joyda u gapni gapira olmaydi. U o'zi asli o'zi turgan joyning siyosati to'g'risida lom mim deya olmaydi, lekin siz bilan bizni kamsitish uchun, yomonotlikni chiqarish uchun gapiraveradi. O'shaning uchun ularni gapidan kelib chiqib emas, shariatni asosidan kelib chiqib haqni aytaverish kerak. İmam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ridvanullahi aleyh bu kişi zamanalarda, davrlarda ahli bid'atdan en ko'p aziyat çekken adam. Başkalar taviz ya ki başkalar tariz yolu bilen bir gapni gapirib başka manonu kast kılıp çıkıp ketken uğurlarda bu kişi doğrudan doğru gapni aytib o'tirgan adam. Şunu akıbette de zindonga tushgan, şunu akıbette de darra yegan. Shuni oqibatida ko'p aziyatlar chekkan odam. Shu kishiga shogirdlari kelib aytgan ekanda, mana bularga o'xshagan, mana falonchilarga o'xshagan, siz ham ta'ris qilsangiz, boshqa ma'noni ifoda qiladigan gap bilan chiqib ketsangiz bo'ladi-yu. Yoki shu ahli bid'atlarga bunaqa keskin gapirmasangiz bo'ladi-yu deganda, nima deganlar? Agar haqni men aytmasam, haqini sen aytmasang, mana u omi xalq ahli bid'atni qatdan ajratadi degan. Qatdan ajratadi. O'sha İmam Ahmad ibn Hanbal ridvanullohi alayhi manhaji maslagi siz bilan bizni bugungi kundagi zimmamizga tushgan ish. Biz shu ishga labbay deyishimiz kerak demasak, o'sha davrda mu'tazilalar iqtidorga kelib hamma yo'ni rasvo qilganidek, aqida masalasida ahli sunnaning boshiga balo yog'dirganidek, bugun ham ahli sunnaning boshiga balo yog'dirishadi. Bunga ko'zlangan maqsad ham shu.